Ya, assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqibozmatlari. Bugun haftaning, xo'p, juma kuni ham barchangizni juma ayyomingiz muborak bo'lsin. Bugun 2026-yil 8 may. Xo'p, ona bolani zo'rlaridan ko'rsatamiz. Toza shved. Haqiqiy Qirg'izistonning zotlaridan. Bolasi sementaldan qochganmi deyman, a? Metaldan qo'yganda. Bolasi onajimmi, novvosmi? Erkak. Erkak, erkak deganlardan. Vah, jonivorni qarang. Ah, ostini qarang. Laqillab yuradigandan quchog'ingizga sig'mas ekan idishi boru. Qarang, voh. Biz sog'dirishlari qanaqa endi buni? Bu chap o'ngi yo'q. Chap o'ngi yo'q. Mana to'rttasi ham butun. Raqsga tushib sut beradi. Voh, qani bitta yetilingchi. Bitta ko'rsatingchi mana shuni. Bularni ham olib keling, hoji aka. Ha, jonivor. Bo'ldi, qaytaring. Bu tomonga bitta yana orqalarini yurishlarini ko'rsataylik. Xo'p, bo'yi nechi chiqdi buni? Bo'yi 1,30 buniki. Bo'yi 1,30. Nechinchi bolasi bu? Birinchi tug'ish. Bitta ko'rsatib ham qo'yman. Endi 2 yashar bo'lgan. Mana. Negativlar uchun, ha? Mana. Ikki dona kurak tishi 2 yashar bo'pti-da. Xo'p, qarang, mahsulot qancha? Mahsulotni boladan tashqari oltita, yettita beryapti o'zi. Man aldab 15ta, 16ta demayman. Bola tagda yuribdi o'zi. Xo'p, o'ynadi. Garantiyasi necha litr? Sakkiztaga o'silgan. Sakkiztaga garantiya. Xo'p, 8 litrga garantiya. Birinchi bola, bolasi novvos dedingiz, a? Novvos semental. Xo'p, narxini ayting, narxini yondirib, arzon narxi, bozordan arzon bo'lsin, kuy bo'lsin. Mana shu videoni ko'rib turib layk, kommentariy yozmagan odam kuy bo'lsin. 48, o'zini kelishtirib beramiz. 48, 8, 45 ham beravering qo'rqmasdan. 45 ham. Siz uchun. 45 million so'm kam bor. Bolasini ovoz, birinchi tug'ish, 15ta sutga garantiya. Garantiya. Bo'ldi, xo'p. Bo'yi 1,30 santimetr. Manzil Namangan viloyati Chust tumanida. Telefon raqamingiz? 88 kodlar. 88lik. Bunlar yeyishni to'laydi. Bo'ldi. Telefon raqam? 680 680 81 11. 81 11 raqamlarga telefon qilishlaringiz mumkin. Hoji aka, buni tepish suzishlari yo'qmi? Bemalol, ha? Bo'ldi. Joningiz sog' bo'lsin. Shu hoji aka o'zi sog'ib turasizmi? Joningiz sog' bo'lsin. Ayol kishi, erkak kishi tanlamaydi. Tanlamaydi, o'ng chap yo'q. Hoji aka, O'ng chap sog' yo'q. ko'rsatib bering. Hoji aka. Sog' ko'rsatib bering. Tarafiga mana. Hepsi mol bizniki. Orqalaridan xaltalashib, lamillatib qo'yar. Bo'ldi, qoching. Ha, yeyishlarini ko'rsataylik. Bola novvos. Xo'p, 45 million so'm kam bor. Bormi, bor, zotidan deydi-yu, mana shunaqasidan. Xo'p, nargilisini ham ko'rsating. Bo'ldi. Hoji aka. Nargisi mana shumi? Nargisi shu birinchi qo'riga. Birinchi qorin. Mana shu, ya? Tishi nechta? To'rtta. Mahsulotchi? Mahsulot sakkizta beradi. Sakkizta beradi. Xo'p, ochib ko'rsating, bitta обзор qilamiz buni. Bolasi, ha, endi. Ko'chat mana. Bola necha oylik? Bolasi 3 oylik. Bo'yichi, bo'yini o'lchadingizmi? Bo'yi 1 metrdan oshiqroq. Jonivor qarang, kiyikmi bu, nima balo, ey? Turishini qarang. Ah, kiyik. Bola necha oylik dedingiz? 3 oylik. 3 oylik. Bo'yichi, bo'yini o'lchadingizmi? Birdan oshiq bu. 1 metrdan oshiq. Xo'p. Nargichi, onasichi? Onasi 1,25. 1,25 santimetr. Tepish suzishlari yo'q. 40 qilmaydi. Birinchi tug'ish. Birinchi tug'ish. Mol olsang talg'ir ol, talg'ir olmasang tanlab ol. Lekin suyaklari unaqa yog'on ekan, zo'r ekan. Korpusga o'ta gap so'z yo'q. Tishini ko'rsatingchi, tishi nechta? To'rtta. To'rtta o'zi ochib ko'rsat. Bo'ldi. Ko'rsatingchi. O'zi. Savol sog'ib ko'rsatib beray. Sog'ib ko'rsatib bering. Mana. Faqat keling. Mana. Savollari mana. To'rttalasi bitta butun. Mana vazirlar chiqadi Bo'ldi, to'rtovidan bo'ldi, mana. Qarang, qoching endi. Mana. Xo'p, tishini ko'rsating, tishini, tishini. Jonivor. Mana tishi. To'rtta. Va jonivor. Gap yo'q. Birinchi tug'ish, bolasi novvos. Bolasi 3 oylik dedingiz, a? Onasi 3 oy. Onasi o'zi qochgan, qochmaganligi Qo'yilgan bu novvos. qo'yilgan. 25 kun bo'lgan. 25 kun bo'lgan. Xo'p, oddiy novvosgami, qanaqa zotmi, nima? Katta shvedga qo'ygan ekan. Katta shvedga. Qirg'izistonlar shveddan ekanda. Gap yo'q. Mahsulot qancha garantiya? Sakkiztaga beraman. 8taga. Bo'yi qancha chiqdi buniki? 1,25. 1,25 santimetr. Xo'p, mahsuloti 8 litrga, bola novvos. 25 kun oldin qo'yilgan. Endi baribir bir oydan keyin bilinadi-da bu. Yeyishlari yaxshi, tan jon sog'lom. Gap yo'q. Xaltasi lekin o'ta dahshat holatda ekan bori. Xo'p, nechi pulga endi, pulini ayting. Hamma narsa pulida taqaladi-da baribir. Yeyishni mana ko'ring mana. Ko'rdim o'sha, mana. Pulini ayting, pulini. Puli buni 40 million. 40 million, kelishtirib ayting, kelishsin. 40 million yomon aytmadim. 35 deng. Siz uchun ketdi. O't ozgina kam bording, bo'ldi. Siz uchun ketdi. Lekin bilaman, korpusi katta, bo'yingiz bilan teng bo'lib yotibdi o'zi. Yelkangizdan kelib yotibdi, ko'rib Aybi turibman. ovqatni g'aribi. Ovqatni g'aribi, sog'inlari mana yaxshi ekan. Sog'dirishlari hammasi zo'r, zo'r. Xo'p, bo'ldi, torting endi. 35 million so'm kam bor, 25 kun oldin qo'yilgan. Birinchi bolasi, tish 4 kerak, 8 litr sutga garantiya. Bolasi 3 oylik novoz. Ko'rganlaring bo'yicha mana. Xo'p, endi narigisi nima bu? Yana bittasi. Bo'g'oz, bo'g'oz. 3 ta dedingiz. Gapga bo'g'oz. Olib chiqingchi uni ham. Yeb ichishlari qanaqa? Garantiyalar necha oylik bo'g'oz bu? 6 oylikka garantiya. 6 oylikka garantiya. Garantiya. Sog'imlari yaxshi, ha, xudo xohlasa. Законно. Gap yo'q. Oq yili. Qo'lga tegadimi bu bolasi? Tegadi bolasi. Endi bu 6 oylikdan o'tsa keyin tegadi, baribir. Nechinchi bu qoringa endi bu? Bu ikkita tuqqan, uchinchisiga bo'g'oz. Ikkita tuqqan, uchinchisiga bo'g'oz. Xo'p, Puli bitta buzog'i puli. Tishi nechta? 8 ta. Tishi 8 ta. Pulichi? Puli buzog'i puli. Ha, qanaqa buzog'i puli? 22 millionga berib yuboraman. 22, ikkisiga nima bor endi? 20 million so'm kam bor deyavering. Bo'ldi. Qiytig'i yomon ko'ramiz, bilamiz. Bo'ldi. Manzil Namangan viloyati, Chust tumanida. Bo'yi qancha dedingiz? 1,25 bu. 1,25 santimetr. Manzil Namangan viloyati, Chust tumanida. Telefon raqamlar 88 kodi bilan 680 81 11 raqamlariga telefon qilaveradilar. A? Xo'p, Telegram, WhatsApp barchasi mavjud. Hammasi bor. Bo'g'oz 20 million so'm kam bor. Inshaalloh yaxshi kunlaringizda olib, tug'dirib, sog'ib ichib, maza qilib, duo qilib foydalanishga ham arzon lekin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Lutfullo Moli kanali. Tezda shoshilamiz. Bugun sizlar uchun sifat mollarni qo'yishga harakat qildik.